assalomu alaykum demak bugu i s inexia union hujumida foydali ma'lumotlar turiga ega ustunlarni topishni ko'rib chiqamiz ya'ni ustunlarni ma'lumot turiga qarab ajratishi Union hujumidan maqsad kiritilgan so'rovdan natijalarni olish imkoniyatidir umuman olganda siz olmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlar string shaklida bo'ladi shuning uchun siz aslo so'rov natijalarini ma'lumotlar turi yoki strin ma'lumotlariga mos keldigan bir yoki bir nechta usullarni topishingiz kerak ya'ni siz qidirayotgan narsa aynan string ya'ni matn ko'rinishida bo'ladi o'sha o'tgan videoda aytganimizdek polkada narsa sotganingizda uni nomini bilib olsangiz o'shanda osonroq bo'ladi olishingiz sizga kerak bo'lgan ustunlar sonini aniqlaganingizdan so'ng har bir ustunga navbatbanama string qiymatini kiritilgan unit select pay yuborish orqali string ma'lumotlarni saqlashini tekshirish uchun har bir ustunni tekshirishingiz mumkin misol uchun agar to'rtta ustunni qaytarsa siz quyidagilarni quyidagi payodlarni yuborishingiz mumkin union select string a ann keyin komment shunaqa qilibyuborar mumkin buni ko'rib chiqamiz laboratoriyada agar ustunni ma'lumotlar tori string ma'lumotlariga mos kelmasa kiritilgan so'rov ma'lumotlar bazasida xaltolik keltirib chiqaradi masalan conversion failed when converting varchar value a to data type int barcha qiymati a int ma'lumot turiga o'zgartirilganda konvertatsiya amalga oshmadi hech qanaqa qator <laughs> yuz bermasa va saytda javobga kiritilgan qator <laughs> qiymatini o'z ichiga olgan qo'shimcha tarkib o'z ichiga olsa tegishli ustda qator <laughs> ma'lumotlarni olish uchun mos keladi laboratoriyaga <laughs> <laughs> o'tamiz ishlab ko'ramiz ko'ramizk har doim laboratoriyaga kirganda birinchi navbatda sql indeksiga zaif yoki zaifemasligini tekshirib olamiz nimagaki zaif bo'lmasa unda qilgan qilmoqchi bo'lgan ishimiz bekorga ketishi mumkin o'sha yerdan tekshiramiz taqo'yamiz ko'rganimizdek internet server error berdi in metal plus junior payload concorrence. Select plus now we now, virgul, now. olamaz. edik işledi pilot. endi bizni mana bu yerda berilgan dt manshusin qaytarsin deb berilgan keling endi shuni qo'yib ko'ramiz birinchi mana bu yerga qo'yamizman eror berdi endi nal bilan joyni almashtiramiz va bizim şu laboratoriyana yetişti yani bize kırdıken string hmm, table'da korundu SQL Linux'da amalgın üstü ama string table'da korundu yani web site'de şu amalgın bazası yok şey koşuldu yani bugün video şuna ibaret e idi işletilgen materyalli videonun description'da bulundu yani hapishanesi'de kirib kiribuzilib qa chiqa oasizlarmu arsmiz shulardan iborat edi